Bugun sizlarga RoboClean pilsosini hunarlarini aytib o'tmoqchiman. Gilamga to'kilgan ori sharbatini yarim metr joyini o'zini yuvganimda shuncha kir chiqdi. Gilamda umuman dog' qolmadi. Bu serqira pilsosi faqat bitta hunarini ko'rdingiz. Endi boshqa hunarlarni ham ko'rsataman. Pilsosni xohlaganingiz yoqib ishlatish mumkin ekan. Bitta boshqarsangiz ham bo'lar ekan. Fonar yordamida havodagi changlarni ko'rib, Ibn Sino bobomizani havoda chang va tutun bo'lmasa inson 1000 yil yashaydi degan gaplari esimga tushib ketdi. RoboClean pilsosi havodagi changlarni ham o'ziga tortib olar ekan. 1 daqiqa turganning o'zida suvimiz shuncha xiralashib ketdi. Suvni almashtirib, endi xohlagan efir moyini qo'shib, gulzorda bo'lish xolismi, mevazordami yoki tog' yonbag'irlaridami efir moyi solib, pilsos tugmasini yoqib, maza qilib dam oldim. Bizda ishlatadigan boshqa pilsoslar esa chang yutgan sari changni ham ma'lum miqdorda chiqarar ekan. RoboClean pilsosda bo'lsa, gilamdagi kir va changlar suvda to'planadi. Hattoki ko'rpachani ham qoqmasdan shu pilsos yordamida changlarni tozalash mumkin ekan. Bitta ko'rpachani o'zidan